bunu haramına yakınlaşma. Bunu haram derse bunu yeme degen bolsa, hammasi insonning sog'ligiga ziyon. Mana men kecha qanday aytib o'tdim, viloyat deganda nima aytyapti? Mana o'sha qariyalarda deyapti, eshakni go'shti, itni go'shti, cho'chqani go'shti yeganligidan ulardan tug'ilgan bola o'shalarning tabiati o'sha odam sifatida qolmoq. Turishi o'zgardi. Cho'chqaga o'xshab ketgan. O'shani go'shtini yurgandan keyin butun badaniga singib ketgan, urug'i ham o'lib ketgan, tug'ilgan bola ham o'lib ketdi, bilasizmi? Irsiyat dedi. Irs o'zgarib ketgan, gen deydilar nimasi? Fan dedi. Shuning uchun bular shunday xiyla qilyaptiki, 10,000 dollar beramiz, o'zbek qizlarniki bizga to'g'ri beradigan bo'lsa, unga ham beramiz. Ana endi o'shalarni nomiga tilida musulmonman deb, masalan, o'qib berib turib, musulmonaga masalan, aldarib, sotib berib yuboradigan bo'lsa, ana endi o'zim yurtiga borgandan keyin, biz nima yesak shuni yeysan, biz nimaga sig'inamiz, shunga sig'inasan deb, o'zini millatiga kirgizib, diniga kirgizib, harom qilib, bitta musulmonni farzandi bo'zaqqa olib qo'yadigan bo'ladi. Shuni o'ylaydi, to'g'ri bosh beradi. Boy kuyov bor ekan, 10,000 dollar berar ekan desa beravermas. Sa'izinda vala abdul mu'minun hayrun min mushrikin vala ta'jabakum. Mu'min musulmon oddiy kambag'al sodda bola bo'lsa ham, har qancha boy badavlat mansabda bo'lsa, o'sha mushrikdan ko'p afzal. Bu yaxshi, mu'min yaxshi. Maqolada demak, ularni aytganda qo'yamiz, ko'chaga chiqib olar. Kecha qilib olar dedi. Na ajob topadigan, na mehribon. Mu'min musulmon yo'q deydi anasi. Kim qabul qilmaydi, ko'chada qolib ketadi.